Farzandingizni isitmasi ko'tarilib, sudragi bo'lganda nima qilish kerak? Febril tutqanoqlar, ya'ni tana haroratini ko'tarish natijasida bolada kuzatiladigan sudragilar 6 oylikdan to 5 yoshgacha kuzatilishi mumkin. Bu juda ham ko'p ota-onani vahimaga tushirib qo'yishi mumkin. Bunaqa holatda farzandingizga nima qilish kerak? Agar xuruj boshlangan bo'lsa, eng asosiysi vahima qilish kerak emas. Farzandingizni tekis va keng joyga yotqizdirish kerak. Iloji boricha yonbosh holatga keltirilgan holatda harakatini chegaralaydigan kiyimlaridan xoli qilish kerak va havo kirib chiqishini ta'minlashini yaxshilab berish kerak. Xuruj vaqtida nimalarni aslo qilish mumkin emas. Birinchisi, demak, farzandingizni xuruj vaqtida og'zini ochaman deb mana bunaqangi qoshiqlarni tiqib, og'iz bo'shliqlarini jarohatlab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Bemorni yuziga kelsin deb yuziga suv sepish aslo mumkin emas. Juda ham ko'p holatlarda bola agar tirishib qoladigan bo'lsa, o'sha tirishish holatini yozmoqchi bo'ladi, badanni massaj qiladi, uqalashga harakat qilish umuman mumkin emas. Sudragi bo'lgan vaqtda farzandingizga suv berish yoki o'sha vaqtda sudragini oldini oladigan dorilarni berish aslo mumkin emas. Isitma tushiradigan dorilarni hammasini faqatgina xuruj to'xtagandan keyin berishingiz mumkin.